Assalomu alaykum aziz ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi Haftalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Tövəndə sizlərə bu haftadan bu yan yüz bergan Uyg'urlarga munosabatlik ba'zi muhim hodisalarni eslatib o'tmoqchimiz. Tövəndə diqqətinizlər Haftalik xabarlar programmamızın təfsilatida bo'lsin. 20 yanvar günü Fransiya parlamenti Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan bostirishini irqiy qirg'inchilik deb jakarladi. Shuning bilan Fransiya parlamenti Amerika, Angliya, Kanada, Gollandiya, Belgiya, Chexiya va Litvadan keyin Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan bostirishini irqiy qirg'inchilik deb jakarlagan 8-davlat parlamenti bo'lib qoldi. 20 yanvar günü Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan bostirishlarini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilish haqidagi qaror loyihasi Fransiya parlamentida ovozga qo'yilgan. Mazkur qaror loyihasi Fransiya parlamentida 169 ovoz bilan, ya'ni mutlaq ustunlik bilan ma'qullangan. Bu qaror loyihasi navbatdagi prezident Makronning partiyasi bo'lgan Cumhuriyet Harakat partiyasining qo'llashiga erishgan. Ovoz berishga qatnashgan 175 parlament a'zosidan 170 kishi ovoz qatnashtirgan bo'lib, 5 kishi ovoz berishdan voz kechgan. Natijada birga qarshi 169 parlament a'zosi Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini e'tirof qilib ovoz bergan. Mutlaq ustun ovoz bilan e'lingan bu qaror muhojiratdagi Uyg'urlarni cheksiz so'yindirgan. Fransiya parlament binosi oldida 20 yanvar attigandan beri namoyish qilib xabar kutib turgan Uyg'urlarni texmi shodlantirdi. Fransiyaning dаңlıq axborot kanallaridan biri bo'lgan Fransiya 24 ning bu vaqtda e'lon qilgan xabarda Fransiya parlamenti payshanba kuni qishliq olimpik tanharakat musobaqasiga 2 hafta qolganda Parij bilan Beijing o'rtasidagi munosabatning buzilish xavfiga qaramasdan Xitoyning Uyg'ur musulmonlariga qaratilgan bostirishini irqiy qirg'inchilik deb e'lon qildi deyilgan. Fransiya parlamenti yana Fransiya hukumatini Sharq Turkistondagi millatlarni qo'g'dash uchun xalqaro jamiyatni Xitoyga qaratgan tashqi siyosatida zarur tadbirlarni qo'llanishga chaqirgan. Fransiya parlamentida e'lon qilingan qarorda parlament Xitoy Xalq Cumhuriyatining Uyg'urlarga yurgizayotgan zo'ravonligini irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb rasmiy e'tirof qiladi deyilgan. Bu qarorda yana Fransiya hukumati xalqaro saviyada, shundaqla Xitoyga qaratgan tashqi siyosatida zarur tadbirlarni qo'llanib, Uyg'urlarni qo'g'dashga chaqirgan. Sotsialistlar partiyasining boshlig'i Olivier Faure Fransiya 24 kanalida bergan inkosida parlamentda oldingi hafta guvohlik bergan lager shohidlarining lagerdagi qiyin qistoq, bosqinchilik va majburiy emgak ahvollarini o'ttirg'a qo'ygan. U yana mundaq degan: Xitoy bir cho'ng davlat. Biz Xitoylarni yaxshi ko'ramiz. Ammo biz ochiq oshkora holda irqiy qirg'inchilik sodir qilayotgan hokimiyatning tashviqotini qabul qilmaymiz. Bir qancha kundan buyon Dunyo Uyg'ur qurultiyi, Yevropa Uyg'ur tadqiqot instituti va Fransiyadagi Uyg'ur tashkilotlarimiz mazkur qonun loyihasining Fransiya parlamentida ma'qullanishini qo'lga keltirish uchun Fransiyadagi faoliyatlarini jiddiylashtirgan va 17 yanvar kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi va Yevropa Uyg'ur tadqiqot instituti Fransiya parlamentida lager shohidlarimizdan Qalbinur Sidiq, Ömer Bakali, Gulbahor Jilolova, Gulbahor Xotivojlarning qatnashida maxsus axborot e'lon qilish va guvohlik berish yig'ini o'tkazib, Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan jinoiy qilmishlarini dalil isbotlar bilan qayta ta'kidlab o'tish bilan birga Fransiya parlamentidan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qaror loyihasini ma'qullashini talab qilgan edi. Fransiya parlamentida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqidagi qaror loyihasining ovozga qo'yilish yig'iniga kuzatuvchi sifatida qatnash uchun Germaniyadan alayda Fransiyaga yetib kelgan va 20 yanvar Fransiya parlament binosi oldida o'tkazilgan namoyishga bevosita ishtirok qilgan Dunyo Uyg'ur qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandim Fransiya parlamentining yuqorqi tarixiy qaroridan keyin o'zining mamnuniyatini ifoda qilib mundaq dedi: Assalomu alaykum, dunyoning hamma yeridagi aziz Sharq Turkistonlik vatandaşlar. Mana biz bugün hozir Fransiya parlamentinin oldida, hozir Fransiya parlamentidan chiqib, bu xo'shalligimizni dunyoning hamma yeridagi aziz vatandaşlarımızdan o'rtoqlashishni uygun ko'rdik. Mana kamp shohidlarimiz mishada, Fransiyadagi faoliyatchilarimiz mishada, oylardan buyon Fransiya parlamentidan bugün hozir qabul qilingan mushu faoliyat uchun kecha kunduz xizmat qildi. Bu munosabat bilan bu kecha kunduz bu xizmatni qilgan bizning kamp shohidlarimizga mushu guvohliklarni bergan, dunyoning hamma yeriga chip yurib mushu guvohliklarni bergan kamp shohidlarimizga rahmat aytishimiz kerak va shundaqla mushu qarorlarninki mishadan chiqish uchun parlamentlar bilan kurashgan, matbuotlar bilan kurashgan, Fransiya yoshlarni, xalqini safarbar qilgan Yevropa Uyg'ur tadqiqot markaziga, Yevropa Uyg'ur akademiyasiga, Fransiya Uyg'ur jamiyatiga va shuningga hamkorlashib qilgan butun vatandaşlarga ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz. Chunki bularning g'ayratlari bilan bugun mana Fransiya parlamentida 169 ovozninki qabuli faqat bir ovozdan rad qilishi bilan mutlaq ko'p zo'r bir qalbi bilan
bu Uyghur erkek qirg'inchiligi Fransiya parlamenti qabul qilindi. Bu tarixiy bir voqea. Hozirgacha mana hamda Uyghur erkek qirg'inchiligini to'nigan 8-parlament dunyodagi. Ama Birleşken Devletler Teşkilatı Milli Bexaterlik Kengişi'ne a'zo bo'lgan devletning birisi Fransiya. Demek 5 devlet var. Birleşken Devletler Teşkilatı Milli dünyanın takdirini belgileydiğin onun birisi Xitay, birisi Rus, kalan 3'ü Amerika, Angliya ve Fransiya demek Birleşken Devletler Teşkilatı da dünyada hakikatini yakalaydigan mazlumlarning bir qishi turadigan haqiqiy o'zining kishilik huquq, demokratiya ve adalet dünyada hakikatning ve tinchlikning amalga oshishini orzu qiladigan mana 3 cho'ng davlatning 3-sining parlamentisidan Uyghur erkek qirg'inchiligi qabul qilindi. Bu tarixiy bir voqea. Bu munosabat bilan bütün xalqimizga muborak bo'lsin deymiz. Bunu bütün dünya xalqi tabriklashimiz kerak ve shundaqla mushunga kuch chiqargan bütün faoliyatchilarimizga, kamp shohidlarimizga, tashkilot rahbarlarimizga rahmat aytishimiz kerak. Rahmat, hammamizga muborak bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultayı 17 yanvar günü məxsus bayanat e'lon qilib, Dünya Uyghur Qurultayının hech qachon va hech yerda Uyg'urlarni indigenous people tizimligiga kirgizib qo'ygan bir ishning asla mavjud emasligini, bu temaning azaldan Qurultayning kun tartibida bo'lib boqmaganligini va bugunga qadar bu masala ustida Qurultayning ishki qismida biror rasmiy muzokaraning ilib berilmaganligini qayta ta'kidladi. Qurultayning bu vaqtdagi bayonotida aynan mundaq deyilgan: Yaqinqi vaqtdan beri ijtimoiy taratqularda indigenous people temasida davom qilayotgan talash-tortishlar xalqimiz ichida bir qism kishilarimizning qaymoqishiga sabab bo'layotadi. Shu sababdan Dünya Uyghur Qurultayı bu vaqtda izohat berishni hamda qurultayimizning maydoniy va prinsiplarini xalqimiz bilan yana bir qitim o'rtoqlashni zarur deb qaradik. Dünya Uyghur Qurultayı hech qachon va hech yerda Uyg'urlarni indigenous people tizimligiga kirgizib qo'ygan bir ish mavjud emas. Bu tema azaldan qurultayimizning kun tartibida bo'lib boqmagan bo'lib, bugunga qadar bu masala ustida biror rasmiy muzokara ilib berilganimi yo'q. Dünya Uyghur Qurultayı Uyg'urlarni Sharq Turkistonda almisoqdan tortib yashab kelgan bu tuproqning asli yerlik aholisi va qonuniy egisi deb qaraydi. Ammo ba'zilar tasvirlagandek Uyg'urlarni indigenous people deb qaramaydi va bu qarashni xato deb qaraydi. Dünya Uyghur Qurultayı ajdodlarimizning kurash irodasiga varislik qilib, Sharq Turkistonning uzil-kesil mustaqilligini qo'lga keltirishni oxirgi buyuk nishon qilgan bir tashkilotdir. Bu bizning tavranmas maydonimiz va voz kechilmas prinsipimiz. Növətdə Xitayning Sharq Turkistonda xalqimizga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi davom qilyotidi. Shuning bilan birga Sharq Turkiston davosimi yangi bir bosqichga qadam qo'ydi. Bugungi kunda muhojiratga barcha Sharq Turkistonliklar va tashkilotlar o'zaro ixtilof qilish va bir-biriga qarshi turish emas, balki Xitoyga qarshi birlashishga har qanday vaqtlardagidan mubakrak ehtiyojliq. Ko'z oldimizda Beijing qishliq olimpiyga qarshi harakatlarni davom qildirish, London Uyg'ur sotining irqiy qirg'inchilik qarorini tutqi qilib turib, texmo ko'p davlatlarda o'xshash qarorning ilinishini qo'lga keltirish, Amerikada chiqarilgan Uyg'ur majburiy emgakni cheklash qonunining amaliy ijro qilinishi uchun tirishchilik ko'rsatish va boshqa davlatlarda shu xildagi qarorlarning ilinishi uchun yo'l mengish, Angliya, Kanada, Germaniya, Fransiya va Argentina sotlaridagi da'vorimizning o'ngishliq ilib berishi uchun harakat qilish qatorliq bir-biridan muhim, ta'xirsiz ishlar Dünya Uyg'ur Qurultayı va boshqa barliq Sharq Turkiston tashkilotlari va faoliyatchilarimizning jiddiy harakatga o'tishini kutib turibdi. Bundaq ekan bizning ichki talash-tortishlarga sarf qiladigan vaqtimiz bo'lmasligi kerak. Qurultayimiz barcha tashkilotlarimizni va vatanparvar faoliyatchilarimizni bu buyuk, sharaflik ammo jafoliq kurashda birsab bo'lib o'yishishga, amaliy ish xizmatlarimiz orqali bir-birimizning kam yerlarini to'liqlashga, vatan millat uchun amaliy ish qilayotgan tashkilot va shaxslarimizga zarba berish emas, balki qo'llash va madad berishga, muhojiratdagi har bir Sharq Turkistonlikning o'z imkoniyatlari doirasida eng zo'r tirishchilik ko'rsatib davom qilayotgan Uyg'ur qirg'inchiligini to'xtatish jangida fidoilardan bo'lishga chaqiramiz. Shuni unutmasligimiz kerakki, vatanning mustaqilligi puxta tayyorlangan plan, programma va mushu asosda ilib beriladigan amaliy ish harakat bilan qo'lga keladi. Hurmat bilan Dünya Uyg'ur Qurultayı. Dünya Uyg'ur Qurultayını o'z ichiga olgan xalqarodagi 250 kishilik huquq tashkilotining 14 yanvar Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bosh kotibi Antio Guterresning Xitoyning 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashish taklifini qabul qilganligiga norozilik bildirib e'lon qilgan birlashma chaqiriqi g'arb matbuotlarida kuchli inkas qo'zg'adi.
Dünya Uyghur Qurultayının raisi Dolqun Aysa Efendi bu vaqtda matbuotlarga qilgan so'zida Birleşken Devletler Teşkilatı baş katibi Antonio Guterresning Xitoyning 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnash taklifini qabul qilganligi tarixiy bir xatolik hamda Xitoyning Uyg'urlar ustidan elib berayotgan irqiy qirg'inchiliklarga ko'z yumish deb ko'rsatdi. 250 tashkilotning birlashma chaqiriqi mundaq iboralar bilan boshlangan. Tibetlar, Uyg'urlar, Hong Kongliklar, Xitoylar, Janubiy Mongoliyaliklar, Tayvanliklar va boshqa kishilik huquq tashkilotlaridan tarkib topgan 250 dan ortiq ommaviy tashkilotlar birlashmasi Birleşken Devletler Teşkilatı baş katibi Antonio Guterresga maktub yo'llab, uningdan qabul qilgan Xitoyning 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashish taklifini amaldan qoldirishni talab qildi. Chaqiriqda mundaq deyilgan: Birleşken Devletler Teşkilatı'daki 50'den artıq müstakil kişilik hukuk mutaxassis xalqaro jamiyatni kollektiv holda keskin tadbirlarni qo'llanib, Xitoyning kishilik huquqi hurmat qilishga va xalqarodagi majburiyatlarni ado qilishga kapolatlik qilishga chaqirmoqda. Kishilik huquq faoliyatchilari Xitoydagi borgan sari nacharlashayotgan kishilik huquq dafsandichiliklarga diqqatni markazlashtirishni talab qilishmoqda. Chaqiriqda 250 kishilik huquq tashkilotlari ichidan Uyg'ur, Tibet, Hong Kong va Tayvan tashkilotlarining vakillarining so'zlariga o'rin berilgan bo'lib, Dunyo Uyg'ur Qurultayining bayonotchisi Zumratay Uyg'ur mundaq degan: Uyg'urlar va boshqa musulmonlar ustidan irqiy qirg'inchilik yurgizilayotgan mushundaq bir paytda Birleşken Devletler Teşkilatı baş katibining 2022 yillik Beijing olimpik musobaqasiga qatnashmoqchi bo'lishi kishini cho'chitib qolmay, Birleşken Devletler Teşkilatı'nın yadroluk prinsiplariga tubdan xilofdir. Uning Beijing qishliq olimpik musobaqasida paydo bo'lishi Xitoyning mustabid hukmronligi ostidagi barliq kishilik huquq qo'g'dovchilarini qattiq g'azablantirib qolmay, o'z navbatida yana Birleşken Devletler Teşkilatı'ning xalqaro sahnadagi obraziga ig'ir ziyon elib keladi. Chaqiriqda bayon qilishicha, Tibet harakati tashkilotining vakillaridan Pema Doma Birleşken Devletler Teşkilatı baş katibi Antonio Guterresning Xitoyning 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashish taklifini qabul qilishi butunlay bema'nilik. Balki bu Xitoy kommunistlarining Tibetlar, Uyg'urlar va Hong Kongliklar ustidan yurgizayotgan ig'ir bostirishlarga qarshi iqimga butunlay zid degan. Hong Konglik siyosiy aktiv Francis Hui mundaq degan: Antonio Guterresning Xitoyning 2022 yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasiga qatnashishni o'ylashayotganligiga kishining haqiqatan ishongisi kelmaydi. Uning bu musobaqaga qatnashish qarori tamoman yerginishlik bo'lib, Beijingga bo'lgan cho'qinishini oshkorlab berdi va xalqaro jamiyatning kishilik huquq masalalariga butunlay beparvo qaraydiganligini isbotlab berdi. Hammadan muhimi, biz buning Xitoy doiralarining qilmishlariga yordam berganlik bo'lib kelishidan ansiraymiz. U Xitoyning taklifini qabul qilishni darhol amaldan qoldirishi lozim. 17 yanvar günü Germaniyadagi dаңlıq nəşriyyatlardan biri bo'lgan Heine Verlag nəşriyyatı Berlinda axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, yozuvchi Andrea Hoffman bilan lager shoidi Mehrgul Tursunning hamkorligida yozilgan Barisi kelmas joy nomli kitobni tanishtirgan. German tilida nashrdan chiqqan mazkur kitobning birinchi betiga kitobning bosh qahramoni, hozir Amerikada yashayotgan lager shoidi Mehrgul Tursunning "Dunyo mening og'zimdan Uyg'ur xalqiga ishongusiz jinoyatlarning qanday shakllarda ilib berayotganligini bilishi kerak. Bu mening vazifam. Men bu ishlarga guvohchi bo'lish uchun hayot qoldim. Endi hech kim buningdan keyin bu ishlar haqida hech nima bilmaydiganligini demasligi kerak. Kitobning bosh qismiga yana qalam davratguchi avtorning bu kitobni o'qib chiqishga jasorat ketadiganligi to'g'risidagi eskartishimi ilova qilingan. Shu kunidagi axborot e'lon qilish yig'iniga kitobning qalam davratguchi avtori Hoffman xonim, nashriyotning tahrirlari va alohida taklif qilingan jurnalistlar qatnashgan. Mehrgul Tursun bu yig'inga tor orqali qatnashgan. Barisi kelmas joy nomli bu kitobda 31 yoshlik Mehrgul Tursunning Xitoy hukumati tarafidan begunoh holda tutib ketilish, turma va lagerlarga qamalish jarayoni hamda o'zi uchirgan va shohid bo'lgan ishongusiz darajadagi echinishlik kashmishlari tasvirlangan. Kitobda Mehrgulning qutulish hikoyalaridan boshqa yana uning o'sib yetilish jarayoni, Uyg'urlarning Xitoydan farqli bir millat ekanligi, Uyg'urlarning o'ziga xos madaniyatlari va ularning orzu-armonlari yoritilgan ekan. Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda qurgan jazo lagerlarining sirlari texi echilmagan bir paytda 29 yoshlik Mehrgul Tursun Xitoydagi Misr elchixonasining orilishi bilan 2018 yil martda qo'yib berilgan va shu yil aprelning oxiri Qohiraga kelgan edi. U yana shu yil 9-oyda Amerikaga yetib kelib o'ltiraqlashgan edi. Mehrgul Tursun 2018 yili noyabrda Amerika Davlat Majlisida guvohlik berib, o'ziga o'xshash millionlagan begunoh Uyg'urlarning faqat Uyg'urlik kimligi sabablikla Xitoyning yo'qotish nishoniga aylanayotganligini aytib bergan edi. Mehrgulning har xil tahdidlarga qaramay haqiqatni aytishdagi jasorati nurg'un Amerika siyosiyonlari va axborot sohasini ta'sirlantirgan edi. Mehrgul Tursun bu vaqtda matbuotlarga qilgan so'zida bu kitobning Beijing qishliq olimpik musobaqasi o'tkazilishining oldida nashrdan chiqqanligidan intayin mamnun ekanligini, mazkur kitobning Xitoyga qarshi ovozlarning kuchayishiga turtki bo'lishini umid qiladiganligini aytdi.
Buning oldida Mehrigul Tursunning guvohligi to'g'riliq yaponiyalik kartun yozuvchisi Tomomi xonimning Mening kechmishim bir Uyg'ur ayolning guvohligi nomli kartonlik sizma kitobi 2019-yili Yaponiyada nashr qilingan edi. Mehrigul Tursunning lagerdagi qabohatlik kechmishlari yozilgan bu kitob Sayragul Savutbay va Gulbahor Xotivochilar bosh qahramon qilingan kitoblardan keyingi lager shoirlarining guvohligi haqida yozilgan 3-kitob hisoblanadi ekan. Angliya parlamenti Angliya hukumatini Xitoyning Uyg'urlarga qaratayotgan zulmiga qarshi yana ko'p tadbir qo'llanishga chaqiradigan qaror loyihasini ma'qulladi. 20 yanvar payshanba kuni Angliya parlamenti a'zolari parlament a'zosi Nusrat G'ani xonim tomonidan tanishtirilgan qaror loyihasi ustida bas munozara qilgan. Bu munozaraga Uyg'ur sud kollegiyasining Uyg'urlarga qaratilayotgan zulmni irqiy qirg'inchilik deb bekitishi turtki bo'lgan ekan. Munozaradan keyin parlament a'zolari to'liq ovoz bilan qaror loyihasini ma'qullab, Angliya hukumatini yana ko'p Xitoy amaldorlariga jazo tadbir yurgizish, import cheklamalarini e'lon qilish va shuningdek boshqa usullar orqali tadbir qo'llanishga chaqirgan. Nusrat G'ani xonimning e'lon qilgan bayonotiga qaraganda, Angliya hukumati 2 oy ichida Uyg'urlarga qaratilayotgan irqiy qirg'inchilik xavfini baholab bir doklad e'lon qilishi, irqiy qirg'inchilikdan foyda olayotgan shirkatlarning qora tizimlikka ilishi va savdo energiya va strategiya komitetlarining tavsiya dokladlarini qabul qilishi kerak ekan. Nusrat G'ani xonim so'zida, Angliya parlamenti yana bir qitim Angliya hukumati va xalqining Uyg'urlarga qaratilayotgan irqiy qirg'inchilikka yantayoq bo'lib kelishining oldini olishdagi axloqiy va qonuniy yo'llanishni ko'rsatib berdi degan. Dünya Uyghur Qurultayı 13 yanvar maxsus chaqiriqnoma e'lon qilib, har qaysi ellarda faoliyat olib berayotgan Uyg'ur tashkilotlarini, siyosiy faoliyatchilarimizni va avom xalqimizni Beijing irqiy qirg'inchilik olimpiki boshlanadigan 4 fevral kuni o'zlari turishliq davlatlarda ham Beijing qishliq olimpik yig'inini boykot qilish hamda g'ulji qirg'inchiligining 25-yilligini xotirlash munosabati bilan bir tutash holda keng ko'lamli norozilik faoliyatlarini uyushtirishga chaqirdi. Chaqiriqnomada aynan mundaq deyilgan: Dünyanın her qaysi joylarida yaşayotgan Sharq Turkistonlik aziz qeyrindoshlar, ko'plagan demokratik ellarning o'xshamagan shaklda boykot qilishiga, shundaqla xalqaroliq kishilik huquq tashkilotlarining kuchlik noroziligiga uchrab kelgan 2022-yillik Beijing irqiy qirg'inchilik olimpiki 4 fevral kuni boshlanish oldida turmoqda. Yana bir tarafdan Beijing qishliq olimpikining 2-kuni bo'lsa 1997-yili yuz bergan 5-fevral g'ulji qirg'inchiligining 25-yillik xotira kunidan iborat. Shuning uchun Dünya Uyg'ur Qurultayı har qaysi ellarda faoliyat olib berayotgan butun tashkilotlarimizni, siyosiy faoliyatchilarimizni va avom xalqimizni Beijing irqiy qirg'inchilik olimpiki boshlanadigan 4 fevral kuni o'zlari turishliq davlatlarda ham Beijing qishliq olimpik yig'inini boykot qilish hamda g'ulji qirg'inchiligining 25-yilligini xotirlash munosabati bilan bir tutash holda keng ko'lamli norozilik faoliyatlarini uyushtirishga chaqiradi. Aziz qeyrindoshlar, chet ellardagi har qaysi tashkilotlarimizning, fidokor siyosiy faoliyatchilarimizning va jasur xalqimizning 2 yildan ko'proq vaqtdan buyon dunyo miqyosida 2022-yillik Beijing qishliq olimpikini boykot qilish maqsadida tinimsiz elib berayotgan norozilik harakatlari natijasida bugun Beijing qishliq olimpikini boykot qilish harakati xalqaro zo'r bir harakatga aylandi. Xalqaro sahnalarda Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi bilan Beijing qishliq olimpiki birga talaffuz qilinadigan holga keldi. Dünya Uyg'ur Qurultayı, Tibet va boshqa kishilik huquq tashkilotlari tarafidan bundan 2 yil burun qurib chiqilgan 2022-yillik Beijing qishliq olimpikini boykot qilish ittifoqiga qatnashgan xalqaro tashkilotlarning soni uzluksiz ko'payib, bugun 200 dan oshib ketdi. Beijing qishliq olimpikini dunyo miqyosida boykot qilish harakati Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi masalasining xalqaroda texmi yuqori pallaga ko'tarilishiga vasila bo'ldi. 4 fevral Beijingda boshlanadigan qishliq olimpik musobaqasini umumyuzlik yoki diplomatik boykot qilish masalasi bugun kishilik huquq, demokratiya ham g'arb qimmat qarishi nuqtasidan g'arb davlatlari duch kelayotgan og'ir sinoqlarning biriga aylandi. Hozirga qadar Amerika, Angliya, Kanada, Avstraliya, Yangi Zelandiya, Litva, Belgiya, Avstriya qatorliq bir qism davlatlar 2022-yillik Beijing qishliq olimpik musobaqasini diplomatik boykot qilgan yoki turli sabablar bilan bu musobaqaga davlat rahbarlarini qatnashtirmaydiganligini e'lon qildi. Dunyoga tonilgan chet ellik ba'zi haqiqatparvar tanharakatchilarmi mardonalik bilan o'tirg'i chiqib, Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini qattiq ayblashga boshladi. Mana bu natijalar chet ellardagi Uyg'ur tashkilotlarimizning va fidokor xalqimizning issiq sovuqqa, yerish charchashga qaramay 2 yildan ko'proq vaqtdan buyon uzluksiz elib berayotgan norozilik harakatlarining bevosita mas'ulidan iborat. Bu munosabat bilan Dünya Uyg'ur Qurultayı bo'lish sifatimiz bilan har qaysi tashkilotlarimizga va fidokor jasur xalqimizga alohida minnatdorligimizni va hurmatimizni qayta izhor qilamiz.
Aziz qayrindoshlar, garchi 2022 yillik Beijing qishliq olimpikini boykot qilish masalasida Xitoyga qarshi intayin kuchli bir xalqaro besim shakllangan bo'lsa-mu, afsuski Xalqaro Olimpik komiteti olimpikning ruhiga xilof holda 2022 yillik qishliq olimpik yig'inini Xitoydek zolim, diktator va fashist bir davlatda o'tkazish qaroridan asla voz kechgani yo'q. Yana nurg'un davlatlar aniq pozitsiya bildirishdan o'zini qochirayotgan yoki tavrinish ichida qolgan bir vaziyatda turmoqda. 2022 yillik Beijing qishliq olimpiyaga sponsor bo'lgan ko'plagan xalqaro shirkatlar va dongliq markalarmi Xitoydan oladigan foyda manfaatlardan mehrini uzaligini yo'q. Shuning uchun har qaysi tashkilotlarimizdan, fedakor siyosiy faoliyatchilarimizdan va jasur xalqimizdan 2022 yillik Beijing qishliq olimpik yig'inining ochilish murosimi o'tkaziladigan 4-fevral kuni yana bir qitim zo'r g'ayratga kelib, o'zlari turishliq davlatlarda keng ko'lamlik norozilik harakatlarini ilib berish orqali Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikini boykot qilish harakatini yuqori pallaga ko'tarishga chaqiramiz. Aziz qayrindoshlar, hammamizga ma'lum bo'lganidek mustabid Xitoy hokimiyatining g'ulji yoshlari orasida futbol musobaqalarining o'tkazilishini, mashrab o'tkazishi va g'ulji xalqining an'anaviy tan-harakat faoliyatlari bilan shug'ullanishini qattiq ma'ni qilishi 1997 yildagi 5-fevral g'ulji qirg'inchiligining maydoniga kelishiga sababchi bo'lgan asosli omillardan biri edi. Shuning uchun Dunyo Uyg'ur qurultiyi xalqaroning kuchli diqqatini jalb qilish maqsadida 5-fevral g'ulji qirg'inchiligining 25-yilligini xotirlash faoliyatlarini 2022 yillik Beijing qishliq olimpik yig'inining ochilish murosimi o'tkaziladigan 4-fevral kuni dunyo miqyosida bir tutash holda ilib beriladigan norozilik faoliyatlari bilan o'xshash kunda ilib berishni qaror qildi. Har qaysi tashkilotlarimizni va muhojiratdagi qarindoshlarimizni mazkur chaqiriqimizga qizg'inlik bilan ovoz qo'shib, 4-fevraldagi norozilik harakatlariga aktivlik bilan ishtirok qilishga va bu orqali o'zlarining milliy, vijdoniy burchini ado qilishga dalolat qilamiz. Korona vabosi sababidan namoyish o'tkazish imkoniyati bo'lmagan davlatlardagi tashkilotlarimizni va siyosiy faoliyatchilarimizni axborot va bayonot e'lon qilish, munosabatli organlarga norozilik maktublarini yo'llash, tor muhokama yig'inlarini uyushtirish qatorliq shakllar bilan 4-fevraldagi norozilik harakatiga ovoz qo'shishga chaqiramiz. Hurmat bilan Dunyo Uyg'ur qurultiyi. Hurmatli ko'ruvchilar, yuqorida Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'g'ri televiziyasi haftalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamizni ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Erkinlik yo'lida suvdek oqdi bizning qanimiz. Sen uchun ey yurtimiz, fido bo'lsin